Vatanga muhabbat, burch degan narsani eng katta tuyg'u mana shu sadoqat bilan vatanga xizmat qilishda bulardan hamma o'rnak olish kerak. Sizda orom qayda, sizda tin qayda, siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El yurt oromini asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda. Sizni uchrataman tog'da, dalada, xizmatdan hamisha qorda, jalada. Sizga sabot bersin, sizga kuch bersin, buyuk zotlar ruhi shunday pallada. Har kun oftob bilan sog' kerishib yuz, uydan omon chiqib omon qaytdingiz. Rizqi ulug' bo'lsin, ko'ksi ulug' bo'lsin, xonadoningiz u mamlakatingiz. Yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin, bahor maysalari ko'kchinor bo'lsin. Burchga sadoqatli ey fidoilar, pokligingiz sizga ko'zmunchoq bo'lsin. Sizlarni xalqimiz e'zozlaydi, qadrlaydi. Mana shu ota-bobomiz mana aytgandek har kun duo qiladiki, shu mudofaamizni mustahkamlashga bolalarimiz sog' salomat bo'lsin, oilasi bilan tinch bo'lsin. Mana shu xalqimizning niyatini men yetkazib oldim. Sog' bo'ling.